Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larimiz, musofirda yurgan aka uka singillarimiz. Bugungi videorolikimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l mol bozoridagi запчасть larni narx navolarni ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Shu fursatdan foydalanib bir narsa aytib o'tajakman. Videolarimizni подписаться bosmasdan ko'rib o'tirganlar ham bor ekan. Bir подписаться bosib, bir layklar bilan qo'llab tursangizlar, keyingi videolarda sizlarga manfaatli bo'lgan videolarni chiqarib boramiz. Videorolikimizni boshladik. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz, sog'liqlaringiz yaxshimi? Odillar sizdanmi bo'lar? Necha so'm bo'ldi bu odillar, og'a? Odamlar 1 600 000 Доставка üzerimizde. 1 600 000 so'm aytib tursiz. Доставка olib borib berasiz axir. Olib beraman. Nedan telefon etsizlar ham olib borib berasiz. Telefon etsa bo'ldi. Bu nodan darak bu, og'a? Bu erik bilan olma aralash. Erik bilan olma aralash. Hammasi bir tek shuni chopilgan axir bu. Taki shuni chopilgan. Uyni olib borgandan keyin chovib o'tirmaydi axir. Pecha sig'madi, boshqa deb. Sig'adi uni odun. Bergan axir. O ikkisan shu bir odun. Ikkisan bir odun kelgan. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. Telefon nomerini aytib o'tasizmi, og'a? 97lik 97 655 655 75 76. 75 76. Bu mal telefon ataversinlar. Telefon etsalar доставка etib olib borib berasiz, chiroyli. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? O'din necha so'm bo'ldi ekan? O'din 700 ming so'm axir. Nelarning доставка bor, og'a? To'rtkinchi доставка bor, axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94 bilan. 94 141 141 01 30. 01 33. Do'stlar, telefonsiz chiroyli qilib gashtirib beradi og'amiz. Assalomu alaykum, og'a. O'dinlar necha so'm bo'ldi bular? Odunlar 800 so'm, 800. O'dinlar 800 ming so'm axir. Zo'r, gujumdan. Gujumdan mon axir bu. Hammasi shunday bir tek shunday chopilgan axir, taxlangan. Bir tekis kungiraga solib beraveradi. Доставка bormi? Bor. Nelaring 4 доставка yil bor? ichida bor. To'rtkinchi bor axir. Ha. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 545 545 76 56. 76 56. Доставка içinde. Do'stlar, telefonsiz chiroyli qilib gashtirib beradilar. Panach kimdan ekan bu? Peneşte menden 5000 so'm. Panachlar 5000 so'm axir. Ava. 100 kültege доставка bor. 100 kulta olsa доставка olib borib berasiz. Ava, 400 100 dan ming ozroq ishi. bo'lsa nang. Ha? 100 kultadan ozroq 100 bo'lsa. külden az bo'lsa o'zarab ketadi. O'zlari ikkita axir. 500 so'mdan. Har bozor kuni shu yerda Her bo'lasiz. pazar günü bir pazar günü hem şu yerden ben. Ko'rib turganlaringizni. Katta katta. Xorazm penenç. Telefon nomeri aytib Arg'ila o'tasizmi? Arg'ila 4000 so'mdan. Belgilar 4000 so'm axir. Ko'rib turganlaringizni, do'stlar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 88 88 561 561 66 56. 66 56. Do'stlar, telefon sizga parashdan chiroyli narxlarda gashtirib beradilar. Degan nomer, do'stlar, telefon sizga chiroyli narxlarda gashtirib beradilar.